Assalomu alaykum hurmatli bizni kuzatib boruvchi tomoshabinlar, kuzatuvchilar. Bugun men sizlarga yaxshi qo'yilgan tish koronkasi bilan sifatsiz qo'yilgan tish koronkalarini qanday farqlab olish mumkinligi, to'g'ri qo'yilgan tish koronkalarida qanday muhit bo'ladi-yu, yomon qo'yilgan tish koronkalarida qanday muhitlar bo'ladi, shu savollarga javob berib o'taman. Ko'pchilik bemorlarimiz tarafidan beriladigan savollar aynan shunday. Qachondir koronka qo'ydirgan, koronkadagi tish og'riyapti. Yaqinda tishlarini ustiga qoplamalar qoplatib olganlar, lekin tishida baribir ham og'riq bor. Bunaqa og'riqlar qanaqa vaqtda bo'ladi, qancha vaqtda o'tib ketadi va bunaqa og'riq vaqtlarida nima qilish kerakligini bugungi videoda to'liqroq ko'rib chiqamiz. Qani boshladik. Eng avvalambor tish koronkalari nima ekanligiga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Qachonki tishlarimizni to'rdan bir qismidan ko'proq qismi yemirilishni boshlasa, karies tufayli yoki bo'lmasa yondosh boshqa kasalliklar, nokaries kasalliklari sifatida tish toch qismini yemirilib yo'q bo'lib ketishligi natijasida ularga plombalar, ya'ni restavratsiya qilishning imkoniyati bo'lmagan holatlarda u tishlarning usti qoplamaga olinadi. Ya'ni ma'lum bir qismi charxlanib, parallel ravishga keltiriladi va aynan shu tishning ustiga bir dona shu tishning anatomik shaklini to'liq qaytaruvchi koronka, tish koronkalari qoplab qo'yiladi. Bu qoplama hisoblanib, tishni tashqi muhitni ta'siridan himoya qilib turadi. Ko'p holatlarda bunaqa koronkalar qachonlardir nervlari olingan, ya'ni endodontik davolash chorasi o'tkazilgan tishlar o'rniga qo'yiladi. Yoki bo'lmasa qolgan yondosh tishlarni qimirlashini to'xtatish maqsadida, ya'ni tirkamaga mahkamlash uchun qo'yilgan, bir-biriga qo'shib qo'yilgan koronkalar bo'lishligi mumkin. Yoki tishning emal qavati juda ham ko'p yemirilib ketgan, ammo hali uni ustidagi qismi yemirilgan bo'lishiga qaramay, ostki qismida nerv hayotchanligi bor bo'lgan tishlarga tashqi muhit ta'sirlaridan o'sha joydagi nervni himoya qilish maqsadida qo'yiladi. Ana endi koronkalar nima ekanligini bilib oldik, qanaqa vaqtlarda qo'yishligini bilib oldik. Endi yaxshi koronkalarni belgisi nimada ekanligini tushuntirib beraman. Koronkalar turli xil narsalardan tayyorlanadi. Metalldan tayyorlanishligi mumkin yoki IMX koronka har xil toshlardan tayyorlangan bo'lishi mumkin. Qimmatbaho metallardan tayyorlangan bo'lishligi mumkin yoki bo'lmasa plastmassa, ya'ni polimer narsalardan tayyorlangan bo'lishligi mumkin. Uni turlarini avvalgi videolarda biz gaplashib o'tgan edik. Ana endi sifatli koronka qanaqa aniqlanadi? Deylik, sizni bir dona tishingizni ustiga qoplama qo'yiladi. Qoplamaga qo'yiladigan maxsus talablar bor. Aynan o'sha talablar koronkada topilishligi kerak. Ya'ni tishning bo'yin sohasini mahkam, to'liq siqib turishligi kerak. Bu narsa nima deganiki, agar tishning bo'yin qismini, ya'ni milkka yaqin joyligini tish koronkalari mahkam siqib turmasa, unda o'sha sohadan sekin-astalik bilan karies boshlanadi, yemiriladi, koronka osti chirishni boshlaydi, yoqimsiz hid keladi. Bu hidni siz qanchalik tishingizni tozalab yuvmang, yo'qota olmaysiz va ana shu joydan tishning ildiziga va tish koronkasiga putur yetishni boshlaydi. Aynan mana shu tish milk cho'ntagiga kirib turishi avvalroq hisoblanadi, ya'ni a'loroq hisoblanadi. Chunki milkimiz mana shu qo'yilgan tish koronkasiga yaqin bo'lsa, uni atrofini mahkam vakuum tarzda siqib oladi. U joyga qo'shimcha infeksiya kirishini oldini oladi. Shu sababdan koronka ostidagi tish uzoqroq muddat xizmat qiladi. Va yana tishning anatomik shaklini tiklash kerak. Ya'ni anatomiya degani bu tuzilish. E'tibor bersak, tishlarimizning qaysidir bir qismini do'mbog'i balandroq, qaysidir bir uchi pastroq, qaysidir bir qismi yassiroq, qaysidir bir qismi o'tkirroq bo'ladi. Ya'ni qo'yilayotgan tish ham xuddi mana shu shaklni qaytadan olishga to'g'ri keladi. Ana shunda u fiziologik ish jarayonida bo'ladi. Ya'ni u ishlaydi, og'iz bo'shlig'ida to'g'ri vazifa bajaradi. Undan keyingi o'rinda bizda funksiyalarni tiklab olganimizdan keyin oxirgi o'rinda estetika turadi. Tish qo'yilganda estetik talablarga javob berishlik kerak. Endi estetik talablarga javob beradigan koronkalar odatda oq koronkalar hisoblanadi. Bular bo'lishligi mumkin IMX materiallaridan, dioksid sirkoniy toshlaridan yoki metal qotishma qo'shib yasalgan chinni kabi yoki polivoy shpat mahsulotlaridan bo'lishligi mumkin. Bu koronkalarning rangi oq bo'ladi va bu oq ranglari sizning umumiy yuz tuzilishingizga
mos bo'lishi kerak. Yuz tuzilishingizning rangiga, ko'zlaringizning ichidagi oq rangiga mos bo'lishlik kerak. Chunki ilmiy tadqiqotlar natijasida shu aniqlanganki, qo'yilgan tishlarning rangi insonning ko'z ichi oqi rangiga mos bo'lsa, ya'ni uyqash bo'lsa, u nihoyatda nafis va ko'rkam tuziladi. Bundan tashqari qo'yilayotgan tishlaringizni shakli ham sizning yuz tuzilishingizga mos bo'lishligi kerak. Agar insonlarning yuzi uzunchoq shaklda bo'ladigan bo'lsa, tishlar ham undoq bo'lishi kerak emas. Tanaga mos tarzda uzunroq va nafisroq, ingichkaroq yasalishiga to'g'ri keladi. Agar yuzlari dumonliroq, mongoloid irqiga oid insonlar bo'ladigan bo'lsa, unda ovalniy shaklni oladi. Ba'zi bir insonlarga qo'yiladigan tish koronkalarining shakli nisbatan uchburchak shakliga yaqinroq nisbatda olib kelib qo'yiladi. Bu yuz tuzilish simmetriyasi bilan garmoniya beradi. Ya'niki kulganda, talaffuz qilganda, gapirganda insonga estetik husn beradi. Ya'ni bularning hammasi kompleks yig'ilgan holatda insonga garmoniya berib turadi va nihoyatda u nafis ko'rinadi. Ana endi o'z-o'zidan yaxshi qo'yilmagan tish koronkalari nimalarga sabab bo'lishligini tushuntirib beramiz. Eng avvalambor qo'yiladigan tish koronkalari og'iz bo'shlig'iga nojo'ya hid, ta'm bermasligi kerak. Chaynovda funksiyani zo'r ta'minlab berishlik kerak. Ya'niki qo'yilgan koronkalar baland ham emas, past ham emas. O'lchamlari ham yonidagi tishlarga mos bo'lishi kerak. Nafaqat katta bo'lishi kerak yoki kichik bo'lishi emas, aynan yonidagi tishlarga uni proporsiyalari mos bo'lishi kerak. Oltin nisbat saqlangan bo'lishligi kerak. Agar qo'yib qo'yilgan koronkalarimiz baland yoki past qo'yib qo'yiladigan bo'lsa, bunday holatlarda ham tishga tushayotgan bosim to'g'ri taqsimlanmaydi. Buning natijasida agar koronkalar past qo'yiladigan bo'lsa, uni antagonisti, uni qarama-qarshi tarafdagi tishi sekin-astalik bilan shu tishga o'sib kelishni boshlaydi. Va qarabsizki, prikus sekin-astalik bilan buziladi. Prikus bu yuqorigi jag'imiz bilan pastki jag'imizning bir-biriga bo'lgan nisbat. Mana shu nisbat buzildi degani, keyinchalik yondosh tarafdagi tishlarda nuqsonlar, karieslar, kavaklar paydo bo'lishi boshladi degani. Ya'ni siz bitta tish qo'ydirasiz, ma'lum bir vaqtdan keyin ikki yon tarafdagi tishlar zararlangan bo'ladi. Qo'yilgan tish va uni yonidagi tishlar orasiga ovqat qoldiqlari o'tirib qoladigan bo'lsa, ya'ni chaynov jarayonida ovqat qoldiqlari kirib qoladigan bo'lsa, demak, siz keyinchalik shu ikki yon tarafdagi tishi, ya'ni ovqat kirib qoladigan tarafda karies boshlanishiga guvoh bo'lasiz. Chunki bunday holatlarda shu joyga oraliqqa siqilib qolgan ovqat qoldiqlari bakteriyalar uchun ozuqa bo'ladi. Buning natijasi sekin-astalik bilan o'sha joyda karies kasalligi shakllanishi boshlaydi. Milklaridagi qizarish natijasida insonni o'sha milklardagi qizarish, doimiy yallig'lanish mahalliy o'sha sohadagi immun sistemasini pastga tushiradi. Ya'niki immun sistema pasayadi. U yerdagi yon tarafdagi tishlar, to'qimalar ham kasallanib, zararlanishda davom etadi. Shu sababdan ham agar og'iz bo'shlig'idan noto'g'ri qo'yilgan tish koronkalari bo'lsa, mana aytayotgan elementlardan qaysidir bittasi topiladigan bo'lsa, darhol stomatolog vrachga borib, shu tish koronkalarini sifatli, to'g'ri holatga keltirib olish maqsadga muvofiq bo'ladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, to'g'ri vaziyatda, to'g'ri qaror bilan qo'yilgan tish koronkalari uzoq yillar davomida sizga xizmat qiladi. Yaxshi qo'yilmagan tish koronkalari esa yondosh qo'shni tarafdagi tishlarni kasallantiradi va boshqa kasalliklarga sabab bo'lishligi mumkin. Shu sababdan ham tish koronkalarini qo'ydirishdan avval albatta yaxshi mutaxassis toping, mutaxassisning ishlarini o'rganib chiqing, xulosa qilib, ana undan keyin tish qoplamalarini qo'ydirishingizni tavsiya qilamiz. Video manfaatli bo'lishi uchun o'zgalarga ulashib qo'ying. Fikrlaringiz bo'ladigan bo'lsa, izohlarda yozing, savollaringiz bo'lsa bizga yo'llang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.